Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, varikozda quyidagi malhamdan foydalaning. 1 stakan o'simlik yoki zaytun yog'iga 50 gram maydalangan yong'oqni aralashtiring. Aralashma 7-8 kun davomida qorong'u joyda saqlanishi lozim. Tayyor bo'lgach 10 daqiqa davomida bug'li vannada qaynatib olasiz. Hosil bo'lgan aralashmani dokadan o'tkazib, alohida idishga suzib oling. Ushbu malhamni 1 kunda 3-5 marta muammoli sohaga surtish kerak. Shundan so'ng esa paxtali matoda o'rab oling. Qarabsizki, varikoz og'riqlari va varikoz kengayishi ortga chekina boshlaydi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.